Salom do'stlar, yaxshimisizlar? Umid do'stlar, yana keldi, ne keldi desanglar, bunlar Urumçi shahri, Tiansha rayoni Ittifoq yo'liga keldim. Shundan deyishday oila qurusini uyiga keldim. Qaranglar, bu dal siz ko'radigan avtobus bekatmi shu. Avu Shinjang deyishtay binosi. Ma oldimizdagi selindig'ini Jongtianninki. Bu taraf mansak Davan Saymachan taraflarga ketamiz do'stlar. Bu yoq mansak dal xalqaro cho'ng bozor. Qani bizga 2 3 4 bekatda xalqaro cho'ng bozorga borsiz. Dal mushu oila qurusidan do'stlar, juangshu yo'q, o'zingiz xohlagancha chiroyli juangshu qiladigan 53 ping pong uyga keldim. Bahosi muvofiq. Jiddiy situatsiyangiz o'zingiz xohlagan juangshu qila olasiz. Juma 53 kvadrat 5 qavat yuring. Salam do'stlar, yaxshimisizlar? Uyimiz do'stlar, yana uyga keldi, ne keldi desanglar, normal uyimiz kirdik do'stlar, Shinjang degan oila qurusi. Kirgan eshigingiz dal. Eshikdan kirsak, endi shundan mehmonxonaga kiramiz. Bu yerda ma o'ng qo'l tarafini ko'rsataylik. Mavi qaranglar, ma yotoq uyi. Ma uyning ham yo'ruq tushish, kun tushish ahvoli bek yaxshi. Ama perdani yeb yutibdi. Bu oylik ovoz artchisi bir qiz ijaraga o'tirgan ovoz oldi ekan bu uyda. Mavi ovoz oldiga uy qilyapti. Buni qumrab ichib qo'yibmiz do'stlar, mana ichib qo'ydik bo'ldi. Uyning ichini tutun ko'ksitib. Ma uyning holati, endi bu yerdan kelsak, endi shu mehmonxonasi, endi bu mehmonxonasini qaranglar, ma burun qisilg'a uy yo'g'anta hojatxonasi bu yerda hozir. A derazadan to'sa kesib, a aql o'tkazib hojatxona shu. Ma cho'ng mehmonxona bo'ldi. Mana ma liangteni ko'ringlar. Ma oshxonasiga bu yerdan to'simiz, ma yerimi oshxona, yerimi hojatxona bo'ldi, ma uyning. Retlab juangshu qilgandan keyin bu xili siz biz o'ylagandagidek alohida chiqadi ma. Ma cho'ng chiqadi. 53 kvadrat 5 qavatning uyi, 5 qavat binoning 5 qavati. Bu yerga kelsak, mavi uyimizdan ikkinchi yotoq uyi, bir mehmonxona, ikki yotoq chiqadi ma uy. Mana bunda qo'sh qavat karvat qo'yib, bunda qilyapti. Ma cho'qim yo'tkab, endi mayoqning eshigini miyaga kirmiz. Mayoqning eshigini do'stlar, ma bulunga kirmiz. Kelgandan keyin eshikdan kirsak, o'ng qo'l, so'ng qo'l ikki yotoq, ma mehmonxona bo'ldi. Ma hojatxona, oshxona, liangtaga tiqib o'timiz shu. Shunda alohida nefis chiroyli yo'l edi ma bu. Endi ma alohida yerni bo'lsak, eshikning oldiga chiqsak, avtobus bekat bor. 10 boshlang'ich, 16 o'ttir maktab, bozor, hamma nimaga qulaylik. Eshikning oldiga chiqsak, ma Jongtian Filial bor bu yerda butun bozorlar. Shu shunday yaxshi o'rindan qilib azon bank qarzi bunday bir jiq stol degan uylarni tavsiya qilaman. Idoraning Fangay Fangoy qo'rudun sifatli, yaxshi madaniyat, safoli kadrlar o'tirdi. Shu ehtiyojliqlar bilan bir aloqa qilsanglar do'stlar, xayr xo'sh.